Man aytmay faqat kimligimni. Hop, Cho'pon somsasi bilan ham jannatga kirish mumkinda. Bu ayol mani tanimas ekanlar. Zo'r ekan somsangiz. Zo'r ekan. Alloh rozi bo'lsin. Azizlar, hozir biz vodiydan qaytyapmiz. Yo'lda bilsanglar agar, shu Ohangarondan o'tgandan keyin Toshkent yo'lida katta trassani chap yog'ida ham, o'ng yoq tarafida ham mana shunaqa ko'k somsalardan pishirishadi. Juda ham yaxshi ko'raman so'qoq somsani. Mana shu yerda o'tirganimizda nimadir ichimdan shu ayol bilan gaplash, gapga tort, suhbatlash degan bir nido keldi qalbimdan. Nimaga suhbatlashayotganimni ham bilganlari yo'q. Atayin suhbatdan keyin o'zim bolalarga aytdim, kamerani yoqinglar dedim. Masalan, hozir e'tiboringlarga shu ayolni iltimos qilib turib plastik kartalarni olaman, man turishlarini qarab bitta ko'rsatib qo'ygan va eng mani xursand qilgan tarafi, bu ayol mani tanimas ekanlar. Shu kelganlarida savol berdim: "Bolalaringiz nechta?" dedim. "Uchta bolalarim bor." "Ha, turmush o'rtog'ingiz nima qiladi, nima ish qiladilar?" desam, "Turmush o'rtog'im yo'q, vafot etgan, mana shu yo'lda avtomobil urib, avariya bo'lib vafot etgan, uchta yetim farzandim bor" dedilar. Ko'zlaridan yosh chiqib ketdi. "Nega yig'layapsiz?" desam, yo'l yuzda bo'lgani uchun, bu yerda ruxsatnoma yo'qligi uchun bu yerga haydayapti, bu yerga haydayapti, nima qilay, halol mehnat qilib bolalarimni boqishim kerakku, bolalarimni o'qitishim kerak, maktabga chiqadi, boshqa ish yo'q bu yerda dedilar. Endi bilasiz, bu yerda ikki yoq tarafda dalada, mana shu yerda, mana shu tepalik orqasida uyda turar ekanlar, qabristonni orqasida. Alloh rozi bo'lsin, mana shunaqa halol, pokiza onalarimiz bor, ayollarimiz bor. Qarang, yomon yo'llarga kirib ketmasdan bolalarini sabr bilan, matonat bilan, jasorat bilan qahramonlarcha boqyapti. Bir doston qilib aytsa arzigudek tarixlari borda bu onalarni, kitob qilib yozishga arzigudek hikoyalari bor bularni, izhorlari bor bularni, faryodlari bor. Hech kim eshitmaydi bularni, mensimaydi, ko'rmaslikka oladi, tepib ketishadi, surib ketishadi, haydashadi. Mana shu oddiy bir somsa bilan ham, ko'k somsa bilan ham, so'qon somsasi bilan ham jannatga kirish mumkinda. Judayam xursandman, Alloh nasib qilganda. Har kimga ham nasib qilmaydida, uchta yetim farzandni halol, pokiza, yolg'iz o'zi qiynalib katta qilayotgan bir onani hayotlaridan o'zgartirishga hozir imkoniyat bor. Mana shu hozir e'tiboringizga bularni iltimos qilib, o'zlariga aytmagan holatda plastik kartalarni olamiz, o'zlarini plastik kartalarini qo'yamiz. Ehson qilinglar, kutilmagan joydan, g'oyibdan shu plastik kartalar to'lib ketaversin, bilmasinlar qayerdan kelyapti bu, nima qilyapti, nima bo'lyapti deb. Bunaqa sarson bo'lmasin bizni onalarimiz, ayollarimiz. Shunaqa sarson yo'lni chetida o'zi otasi o'lib ketgani, mana shu yo'lda vafot etgani yetar. Onani hech bo'lmasa saqlab qolaylik, bolalarimiz yaxshi o'qisin shu bolalar. Mana onani kechasi mana shu salqin sovuq yo'lni chetida, u hali kechasi 2-3gacha mana shu yerda ko'k somsa yopib, ishonasizmi, man uchun eng lazzatli taom shu. Hozir uncha muncha hashamatli eng zo'r restoranlarda o'tirgandan ko'ra maza qilyapman. Qalbimda huzur, halovat, chunki aslimiz mana shuda. Ko'p narsa kerak emas baxtli bo'lishimiz uchun, azizlar. Bitta ko'k somsa bilan ham baxtli bo'lib jannatlarda sayr qilishingiz mumkin. Berib qoling, ulgurib qoling. Inshaalloh shularni g'oyibona duolariga hammalarimiz ega chiqaylik. Vaqf xayriya jamoat fondi. Birgalikda biz katta kuchmiz.